Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar hamda talabalar. Jizzax Politexnika instituti qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash kafedrasi oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish xom ashyo va materiallari fanidan mollarni so'yish va go'shtiga bo'lgan asosiy talablar mavzusi yuzasidan audio ma'ruza tinglaymiz. Matnlarni yoritish rejasi. Reja ikki qismdan iborat. Birinchi qismi mollarni so'yish, ikkinchi rejamiz mollarning go'shtiga bo'lgan talab. Quyida asosiy adabiyotlar keltirilgan. Hayvonlarni xushsizlantirish. Yirik mol va cho'chqalar xushsizlantirilsa, mayda mol va buzoqlar xushsizlantirilmaydi. Xushsizlantirishdan maqsad ishchi mehnatining xavfsizlantirishdir. Xushsizlantirish shunday olib borilishi kerakki, bunda mol yuragining faoliyati o'zgarmasligi kerak. Yurak ishlab turganida mol so'yilsa, uning qonsizlantirishi to'liq bo'lib, undan olinadigan mahsulotlar sifatli va saqlashga chidamli bo'ladi. Hayvonlarni xushsizlantirishning bir necha usullari bo'lib, ular quyidagilar. Bolg'a bilan xushsizlantirish. Bunda og'irligi 2 kilogramm va dastasi 1 metr bo'lgan bolg'adan foydalaniladi. Bunda molni qulog'idan o'ng ko'ziga va o'ng qulog'idan chap ko'ziga chiziqlar kesishgan yeriga bolg'a bilan uriladi. Urish kuchi bosh suyagini shikastlamasdan faqat miyasini molekulyar aloqasini o'zgartira olishga yetarli hisoblanadi. Bundan tashqari, o'tuvchi apparat bilan xushsizlantirilsa, ya'ni to'pponchadan foydalaniladi. Unda diametri 9 mm bo'lgan gazsiz sochma o'q solinib, hayvonning miyasiga otiladi. Miyaga kirgan o'q hayvonni xushsizlantiradi. Bunda yurakni urishi davom etadi va qonsizlantirish jarayoni yaxshi natija beradi. Elektronarkoz yordamida xushsizlantirish usuli hozirgi vaqtda keng tarqalgan. Bu usul ma'lum kuchlanishga ega bo'lgan elektr tokining qisqa muddatda molning markaziy asab sistemasi ta'siriga asoslangan. Yirik mollarni xushsizlantirishda kuchi 1,5 amper va kuchlanishi 120 voltgacha bo'lgan o'zgaruvchan elektr tokidan foydalaniladi. U 7-20 sekundni tashkil qilib, molning yoshiga va fiziologik holatiga bog'liq bo'ladi. Elektr toki ta'sirida xushsizlantirilgan mol boks kichik xonaning ichiga yiqiladi. So'ngra boks ochiladi va hayvon so'yish va nimtalash sexining poli ustiga tushadi va uning orqa oyoqlari zanjir bilan bog'lanib, qonsizlantirish osma yo'liga elektr libyotka yordamida ko'tariladi. Qonsizlantirish. Mollar ko'pincha osib qo'yilgan holda qonsizlantiriladi. Qora mollarning tanasi vazniga ko'ra 4,2% qon chiqsa, u qonsizlantirilgan bo'ladi. Lekin bu miqdor hayvon tanasidagi umumiy qon miqdorini 40-65% ni tashkil etadi. Qonsizlantirish ishlari 6-8 minut davom etadi. Terini shilib olish ishlari og'ir mehnat talab qiladigan operatsiyalardan bo'lib, ko'plab qishxonalarda mollar vertikal osib qo'yilganda amalga oshiriladi. Go'sht sifati sanitariya jihatidan qoniqarli bo'lishi uchun qishxonalarda terini shilish va tana yoki tushga dastlabki ishlov berishda turli vositalar, ilmoq, blok ustidan o'tkazilgan arqon va boshqalardan keng foydalanib kelinmoqda. So'yilgan molga quloq, burun va lablarni atrofidagi terisi kesib olinadi. So'ng bosh terisi o'ng burun katagidan chap shoxigacha shilib olinadi. Tomog'idan kesib pastki labidagi halqasimon kesikgacha yetkaziladi va boshning qolgan qismidagi terisi shilinadi. So'ngra bosh tanada ajratiladi. Terini tanadan shilib olish 2 bosqichdan iborat bo'lib, teri yuzasidan 30-35%, bo'ynining 75%, kurakning 35% pichoq yordamida shilinadi. Yirik mollarni so'yib birlamchi ishlov berish texnologik jarayonlari sxematik ravishda quyidagi rasmda ko'rsatib o'tilgan. Ular quyidagicha. Mana bu rasmda barcha jarayon shilinish jarayonlari birma-bir
ko'rsatilib o'tilgan. Bu yerda esa ularning ichak chavoqlaridan ajratilyapti. Birinchi kategoriya talabi: yirik mollarning go'shti qoniqarli darajada rivojlangan, umurtqa pog'onasi o'simtalari bo'rtib chiqmagan, dumg'aza suyaklari ko'zga tashlanib turmaydigan bo'lishi kerak. Shuningdek, teri osti moyi 8-qobig'adan dumg'azasiga qadar qatlam hosil qilsa va bo'ynida, kuragini yuz qismida, oldingi qobig'alarida, sonida toz va chop qismida oz bo'lsa-da moy bo'laklari bo'lishi mumkin. Ular birinchi kategoriya deb hisoblanadi. Ikkinchi kategoriyaga talab: yirik mollarda muskulatura qoniqarli darajadan past, umurtqa o'simtalari dumg'aza suyagi bo'rtib chiqqan va yaqqol ko'zga tashlanib turadi. Teri osti moyi sezilarli darajada emas. Yosh mollar go'shti sust taraqqiy etgan, umurtqa pog'onasi o'simtalari dumg'aza suyagi bo'rtib chiqqan va yaqqol ko'zga tashlanib turadi. Moy parchalari deyarli sezilmaydi. Yirik mol va cho'chqalar mayda mollardan farqli o'laroq, ular avval kuchsizlantirilib, keyin osma yo'lga ko'tarilib, yuqoridagi texnologik jarayonlar amalga oshiriladi. O'z navbatida ajratib olingan tana a'zolariga xos ishlov berilib, yarim tayyor mahsulotga aylantiriladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Uyga vazifa: ushbu mavzuni mustaqil tarzda takroriy o'qib oling.